Ey kavmim, Allah sizler için bitip yazıp koygan mukaddes yer, Baytul Maqdisga kiringiz ve ortingizga qaytib ketmangiz ki, ziyon ko'ruvchilarga aylanib qolursiz. Aytdilar, ey Musa, u yerda bahaybat zolim qavm bor. Ular u yerdan chiqmagunlarigacha biz u yerga sira kirmaymiz. Agar u yerdan chiqsalargina biz kiruvchilardirmiz. 12 yo'lboshchi ichidan Allohdan qo'rqadigan va Allohning in'omiga sazovor bo'lganlaridan 2 kishi shunday dedi. Ular ustiga shaharga darvozadan kiringiz. Unga kirib olishingiz bilan sizlar g'olib bo'lasiz. Agar mu'min bo'lsangiz, Allohga tavakkul qilingiz. Aytdilar, ey Musa, madomiki ular u yerda ekanlar, biz sira u yerga kirmagaymiz. Sen o'zing va Rabbing borib, ular bilan jang qilaveringiz. Biz esa shu yerda o'tiruvchilarmiz. Musa aytdi, ey Rabbim, men faqat o'zim va birodarim Harunga egalik qilurman. Bas, bizni u fosiqlar qavmidan o'zing ajrim qilgin. Alloh dedi, albatta, u Baytul Maqdis endi ular uchun 40 yilga kirishi taqiqlangandir. Yer yuzi bo'ylab sarsonlikda yuradilar. Sen bu kabi fosiqlar qavmi uchun qayg'urma. Ularga odamning 2 o'g'li Qobil va Xobil haqidagi xabarni haqiqati bilan o'qib bering. Ikkisi qurbonlik qilganlaridan biridan qabul qilindi, unisidan esa qabul qilinmadi. Qurbonligi qabul bo'lmagan Qobil ukasi Xobilga, seni albatta o'ldirajakman dedi. Xobil esa, qurbonlikni Alloh aslida taqvoli kishilardan qabul qilar. Agar meni o'ldirish uchun qo'lingni men tomonga cho'zsang, men seni o'ldirish uchun sen tomonga qo'limni cho'zuvchi emasman. Axir men olamlar Rabbi Allohdan qo'rqaman. Men o'zimning gunohimni ham, o'z gunohingni ham zimmangga olib ketishingni va do'zax ahlidan bo'lishingni xohlayman. Zolimlarning jazosi shudir, dedi. Uning havoyi nafsi birodarini o'ldirishni xush ko'rsatdi va darhol uni o'ldirdi. Shu bilan u ziyon ko'ruvchilardan bo'lib qoldi. Shundan so'ng Alloh unga birodari murdasini qanday ko'mishni ko'rsatish uchun yerni kavlovchi bir qarg'ani yubordi. Xolimga voy, nahot shu qarg'achalik bo'lishdan ojiz bo'lsam, men ham birodarim jasadini tuproqqa ko'ma qolay, dedi. Shunday qilib, u pushaymon qiluvchilardan bo'lib qoldi. Ana o'sha ilk qotillik tufayli Isroil avlodiga shunday hukmni bitib qo'ydik. Biror jonni o'ldirmagan yoki yerda buzg'unchilik va qaroqchilik kabi fasod ishlarini qilmagan insonni o'ldirgan odam xuddi hamma odamlarni o'ldirgan kabidir. Unga hayot baxsh etgan, o'limdan qutqarib qolgan odam esa barcha odamlarni tiriltirgan kabidir. Ularga rasullarimiz ilohiy hujjatlarni keltirganlar. So'ngra ularning ko'pchiligi o'shandan keyin ham
yerde israf kılıvçilerdir. Dar hakikat, Allah ve onun peygamberine karşı ceng kıladigan ve yeryüzüde buzgunçilik kılıp yürüvçilerinin cezası öldürülüş ya çarmıhlanış ya ki ayak kollarının karama karşı tamamdan kesilişi yahut yerden vatandan kuvgın kılınıştır. Ana şu ceza ular uchun bu dunyoda sharmandalik va oxiratda ular uchun ulkan azob ham bordir. Ammo sizlar ular ustidan qodir bo'lishingiz, qo'lga tushirishlaringizdan oldin tavba qilganlar bundan mustasno. Bilib qo'yingizki, Alloh kechirimli va rahimli zot. Ey iman keltirganlar, Allah'tan korkingiz ve unga yakınlaştıruvchi savobli işlerden vasila vasıta izlengiz. Hamda uning yo'li taatida ciddu jahd qilingiz, toki oxiratda najot topgaysiz. Dar haqiqat, kufrda bo'lganlar qiyomat kunining azobidan to'lab qutulish uchun mabodo yer yuzidagi hamma narsaning ikki barobariga ega bo'lganlarida ham ulardan qabul qilinmagay. Ular uchun alamli azob tayyorlab qo'yilgandir. Do'zaxdan chiqishni istaydilar. Holbuki ular undan chiquvchi emaslar. Ularga muqim abadiy azob belgilangandir. O'g'ri erkak va o'g'ri ayolning qilmishlariga yarasha jazo va Allohdan berilgan azob sifatida qo'llarini kesingiz. Alloh qudrat va hikmat egasidir. Kimki bu zulmidan keyin tavba qilsa va o'zini tuzatsa, albatta Alloh uning tavbasini qabul etadi. Albatta Alloh mag'firatli va marhamatli zotdir. Osmonlar va yerning hukmronligi Allohga xos ekani, binobarin xohlagan kishini azoblab xohlagan kishini kechirishini bilmadingizmi? Dar haqiqat, Alloh hamma narsaga qodirdir. Ey Rasul, og'izlari bilan iymon keltirdik deydigan, lekin dillari iymon keltirmaganlar va yahudiylardan bir qismi kufr sari intilayotganlari sizni xafa qilmasin. Ular yolg'on to'qish uchun sizning gaplaringizni eshitib oluvchi va huzuringizga kelmagan o'z o'rinlariga qo'yilgan so'zlarni keyin o'zgartiradigan boshqa qavm yahudiylar uchun gaplaringizni eshitib oluvchilardir. Aytadilar: agar shu o'zgartirilgan hukm sizlarga berilsa, qabul qilib olingiz. Bordi-yu berilmasa, saqlaningiz. Kimniki Alloh fitnada sinashni istasa, siz uning uchun Allohdan hech narsaga ega bo'la olmaysiz. Ana o'shalarning qalblarini poklashni Alloh iroda qilmagan. Ular uchun bu dunyoda sharmisorlik va ular uchun oxiratda ulkan azob muqarrardir. Ular yolg'on to'qish uchun sizga quloq soladigan va haromni porani yeydiganlardir. Agar sizga hukm so'rab kelsalar, o'rtalarida hukm chiqaring yoki ulardan voz keching. Agar ulardan voz kechsangiz ham,
sizga sira zarar yetkazmaydilar. Agar hukm qilsangiz, o'rtalarida adolat bilan hukm qiling. Albatta, Alloh adillarni sevadi. O'zlarida Tavrot va unda Allohning hukmi bo'la turib, nechuk sizni hukm chiqarishga undaydilar va so'ngra yuz o'g'radilar, hukmingizga amal qilmaydilar. Ana o'shalar sizga va Tavrotga aslo iymon keltiruvchi emaslar. Darvoqe biz ularga Tavrotni nozil qildik. Undagi hidoyat va nur bilan itoatkor nabiylar, zohidlar va ulamolar yahudi bo'lganlarga Allohning kitobidan yod oldirilgan bilimlariga binoan hukm bayon etdilar. O'zlari bunga guvohdirlar. Bas, ey hukm chiqaruvchilar, odamlardan qo'rqmangiz, mendan qo'rqingiz va mening oyatlarimni ozgina bahoga almashtirmangiz. Alloh nozil qilgan narsa oyatlar bilan hukm qilmaganlar, ana o'shalar kofirlardir. Biz unda Tavrotda ularga jonga jon, ko'zga ko'z, burunga burun, quloqqa quloq, tishga tish va jarohatlarga qasos olinur deb bitib qo'ydik. Kimki u qasosni sadaqa qilib kechib yuborsa, u gunohlariga kafforatdir. Alloh nozil etgan oyatlar bilan hukm qilmaydiganlar ana o'shalar zolimlardir. Ularning izlaridan Iso ibn Maryamni o'zidan oldingi tushirilgan Tavrotni tasdiq etuvchi holda izdosh qilib yubordik va unga Injilni ichida hidoyat va nuri bilan o'zidan oldingi tushirilgan Tavrotni tasdiq etuvchi holda taqvodorlar uchun hidoyat va nasihat manbai qilib berdik. Injil ahli undagi Alloh nozil etgan narsa oyatlar bilan hukm qilsinlar. Alloh nozil etgan oyatlar bilan hukm qilmaydiganlar ana o'shalar fosiqlardir. Sizga esa ey Muhammad, o'zidan oldingi kitoblarni tasdiq etuvchi va u kitoblarni muvofiqlashtiruvchi sifatida kitob Qur'onni haqiqatan nozil qildik. Bas, ular o'rtasida Alloh nozil etgan oyatlar bilan hukm qiling. Sizga kelgan haqiqatdan chetlab ularning havoyi fikrlariga ergasha ko'rmang. Sizlardan har bir ummat uchun alohida shariat va yo'l tayin qilib qo'ydik. Agar Alloh xohlasa edi, sizlarni bir ummat, bir xil shariatda qilib qo'ygan bo'lar edi. Lekin o'zi bergan narsa shariatlarda sizlarni sinash uchun bir xil qilmadi. Bas, xayrli, savobli ishlarda bir-biringizdan o'zishga oshiqingiz. Hammangizning qaytadigan joyingiz Allohning huzuridir. O'shanda u sizlarga kelisha olmay yurgan narsalaringizning xabarini berajak. Ular o'rtasida Alloh nozil etgan narsa oyatlar bilan hukm qiling. Ularning havoyi fikrlariga ergashmang va Alloh sizga nozil qilgan hukmlarining ba'zilaridan sizni chalg'itishlaridan ehtiyot bo'ling. Agar yuz o'girsalar, bilingki, Alloh ularga
bazı günahları tufayli musibet yetkazishni istaydi. Albatta, odamlarning ko'pchiligi fosiq, itoatsizdirlar. Jahiliyat davri hukmini qumsayaptilarmi? Chindan ishonuvchi kishilar uchun Allohdan ko'ra kim hukmda chiroyliroq ekan? Ey iymon keltirganlar, yahudiylar va nasroniylar bilan do'st tutunmangiz. Ularning ba'zilari bilan do'stdirlar. Sizlardan kimki ular bilan do'st tutunsa, u albatta ulardan bo'lib qolur. Albatta Alloh zolimlar qavmini hidoyat sari yo'llamagan. Dillarida kasallik bor kimsalar bizga biror ofat yetib qolishidan qo'rqamiz deb ular tomon intilayotganini ko'rasiz. Axir Alloh musulmonlarga g'alaba ato etib yoki o'z huzuridan biror buyruq berib qolsa, ichlarida sir tutgan narsalarga pushoymon bo'luvchilarga aylanib qolishlari mumkin-ku. Ana o'shanda iymon keltirganlar sizlar bilan birgamiz deya zo'r berib qasam ichganlar ana shularmi deganlar. Ularning savobli ishlari yelga ketdi. Natijada ziyon ko'ruvchilarga aylanib qoldilar. Ey iymon keltirganlar, sizlardan kimki dinidan qaytsa, Alloh shunday bir qavmni keltirurki, ularni Alloh sevadigan va ular ham uni sevadigan mu'minlarga nisbatan kamtar, kofirlardan esa o'zlarini yuqori tutuvchi, Allohning to'ati yo'lida jiddu jahd qiluvchi, malomatchining malomatidan qo'rqmaydigan bo'lurlar. Bu Allohning fazlidirki, uni o'zi xohlagan bandalariga berur. Alloh karami keng, dono zotdir. Darvoqe, sizlarning do'stingiz faqat Alloh, uning rasuli va iymon keltirganlar hamda namoz o'qiydigan va ruku qilgan hollarida ham zakot sadaqa beruvchilardir. Kimki Allohni, rasulni va iymon keltirganlarni do'st tutsa, albatta Allohning bu hizbi chinakam g'oliblardir. Ey iymon keltirganlar, sizlardan oldin kitob berilganlardan diningizni mazah va o'yin qilib olganlar hamda kofirlar bilan do'st tutunmangiz. Mo'min bo'lsangiz Allohdan qo'rqingiz. Ular namozga azon aytsangiz, uni namozni yoki azonni mazah va o'yin qilib oladilar. Bu ularning aqlsiz qavm ekanidan dalolatdir. Ayting, ey ahli kitoblar, Allohga, bizga nozil qilingan Qur'onga va oldin nozil qilingan kitoblarga iymon keltirganimiz, sizlarning aksariyatingiz esa fosiq, itoatsiz bo'lganingiz tufayli bizdan intiqom olmoqchimisiz? Ayting, Alloh nazdida bundan ham yomonroq savob, jazo oluvchilar to'g'risida sizlarni xabardor qilaymi? Ular Alloh la'natlagan, g'azab qilgan, ulardan ba'zilarini maymun va cho'chqalarga aylantirgan hamda shaytonga ibodat qilganlardir. Ana o'shalar makoni yomon va to'g'ri yo'ldan ko'proq adashgan kimsalardir. Huzuringizga kelganlarida iymon keltirdik deyishadi. Vaholanki kufr bilan kirib
küfür bilen çıkıp gidediler. Allah ular yaşırıp yürgenlerse münafıklıklarını yaxşı bilivçidir. Ularının ekseriyeti günah, adavat ve haramhorlik sarı sürat bilen intilayotganlarını görürsiz. Kılayotgan işleri ota yomon işdir. Ruhani ve alimleri ularını günah gapları ve haramhorliklerden qaytarsalar bo'lmaydi mi? Kılayotgan sır sinoatları juda yomondir. Yahudiler Allah'ın kolu bağlıq, baxıl dediler. Özlerinin kolları bağlanır ve bu gapları sebepli lanetlenirler. Aslida Allah'ın iki kolu açık. Qanday xohlasa shunday ehson qilaveradi. Sizga Rabbingizdan nozil etilgan narsa Qur'on ulardan ko'plarining gumrohligi va kufrini orttirdi xolos. Ularning oralariga to qiyomat kunigacha davom etadigan adovat va nafrat solib qo'ydik. Urush olovini yoqishlari bilan uni darhol Alloh o'chirib turadi. Yana ular yer yuzida fasod ishlarini qilishga harakat qiladilar. Alloh esa buzg'unchilarni yaxshi ko'rmaydi. Agar ahli kitoblar iymon keltirganlarida va taqvo qilganlarida edi, albatta ularning gunohlarini kechirgan va jannatdagi so'lim bog'larga kiritgan bo'lur edik. Agar ular Tavrot, Injil va Parvardigorlari tomonidan ularga nozil qilingan narsa Qur'onga rioya qilishganida, tepalaridan ma'naviy, oyoqlari ostidan moddiy ta'minlangan bo'lur edilar. Darvoqa ular ichida mu'tadil iymonli toifa ham bor. Lekin ulardan ko'pchiligining qilayotgan ishlari o'ta yomondir. Ey Rasul, Rabbingizdan sizga nozil qilingan narsa oyatlarni odamlarga yetkazing. Agar buni qilmasangiz, uning risolasi topshirig'ini yetkazmagan bo'lursiz. Alloh sizni odamlar zararidan saqlagay. Albatta, Alloh kofirlar qavmini hidoyat sari yo'llamagay. Ayting, ey ahli kitoblar, toki Tavrot, Injil va Rabbingiz tomonidan sizlarga nozil qilingan narsalarni barpo etmaguningizgacha hech bir narsa dinda muqim emassizlar. Sizga Rabbingiz tomonidan nozil qilingan narsa Qur'on ularning ko'plarida faqat haddan oshish va kufrnigina orttirayotir. Bas kofirlar qavmiga nisbatan taassufda bo'lmang. Albatta, iymon keltirganlar, shuningdek yahudiy bo'lganlar, sobiylar, farishtalarga sig'inuvchilar va nasroniylardan Alloh va oxirgi kunga iymon keltirib, savobli ishlarni qilganlari uchun oxiratda xavf yo'q. Va ular tashvish ham chekmaydilar. Isroil avlodining ahdlarini oldik va ularga payg'ambarlar yubordik. Har gal payg'ambar ularga havoyi nafslari xush ko'rmaydigan narsa hukmni keltirganida bir qismini yolg'onchiga chiqarib, boshqa bir qismini esa qatl qiladilar. Yana ularga hech qanday fitna jazo yetmaydi deb hisoblaydilar
va oqibatda ko'r va kar bo'lib qoldilar. So'ngra Alloh ularni kechirgandan keyin ham ko'plari yana ko'r va kar bo'lib oldilar. Alloh esa ular qilayotgan ishlarni ko'rib turuvchidir. Alloh bu Masih ibn Maryam deganlar kofir bo'ldilar. Masih ularga dedi: "Ey Isroil avlodi, Rabbim va Rabbingiz bo'lmish Allohga ibodat qilingiz. Kimki Allohga shirk keltirsa, albatta unga Alloh jannatni harom qilur va borar joyi do'zaxdir. Zolimlarga esa yordamchilar bo'lmas. Alloh uchtaning, Alloh, Maryam va Isoning yoki ota, o'g'il va muqaddas ruhning biridir" deganlar ham kofir bo'ldilar. Yagona ilohdan boshqa iloh yo'qdir. Agar aytayotgan gaplaridan qaytmasalar, ular orasidan kofir bo'lganlariga oxiratda alamli azob yetishi muqarrardir. Allohga tavba qilib, undan kechirim so'ramaydilarmi? Axir Alloh kechirimli va rahimli zot-ku. Masih ibn Maryam faqat rasul, Allohning elchisidir. Undan oldin ham rasullar o'tgan. Onasi Siddiqa iymonda sodiq ayoldir. Ikkisi ham boshqa insonlar kabi taom yer edilar. Qarang, ularga hujjatlarni qanday aniq bayon etayapmiz. So'ngra qarang, ular haq yo'ldan qayoqqa qarab og'ayaptilar. Ayting, Alloh qolib sizlarga na zarar va na foyda keltirishga ega bo'lmagan narsalarga ibodat qilasizmi? Alloh u eshituvchi va biluvchi zotdir. Ayting, ey ahli kitoblar, diningizda haddan oshmangiz va oldindan adashgan va ko'plarni adashtirgan hamda to'g'ri yo'ldan chalg'iganlarning havoyi nafslariga ergashmangiz. Isroil avlodidan kofir bo'lganlar Davud va Iso ibn Maryam tili bilan la'natlandilar. Bunga itoatsizliklari va tajovuzkor bo'lishlari sabab. Yana ular qilib yurgan munkar, noshar'iy ishlardan bir-birlarini qaytarmas edilar. Qilib yurgan ishlari naqadar yomon. Ularning aksariyatini kofirlar bilan do'stlashganini ko'rasiz. Nafslari ularga orttirgan narsa shunchalik yomon bo'ldiki, ularga nisbatan Allohning g'azabini keltirdi. Ular shu azobda abadiy qoluvchilardir. Agar ular Allohga, payg'ambarga va unga nozil qilingan narsalarga iymon keltirgan bo'lganlarida, o'shalarni o'zlariga xomiy qilib olmagan bo'lur edilar. Lekin ularning ko'pchiligi fosiqlar. Iymon keltirganlarga nisbatan eng ashaddiy adovatda bo'luvchilar yahudiylar va shirk keltirganlar ekanini ko'rasiz. Iymon keltirganlarga nisbatan do'stlikda yaqinroqlar biz nasroniylarmiz deganlar ekanini ham ko'rasiz. Buning sababi ular nasroniylar ichida ruhoniy va rohiblarning borligi va ularning kibrga berilmasligidir.